ushbu mahsulotni profilaktika dozada iste'mol qilganman qanaqa natijalar bo'ldi menda koronavirusdan keyin o'pkam o'ttiz uch foiz qorayib qolgan o'ttiz uch foiz ziyon ko'rgandi bir oy muddat iste'mol qilganman qaytib borib tekshirtirganda o'pkam toza chiqdi studentman studentlar yotoqxonada turishadi yotoqxonada turishgan paytida oyoqda gribok degan kasallik bo'lar ekan tirnoq o'z o'zidan tushib ketadi tushib ketgandan keyin qaytib o'smaydi o'sha gribok muammosidan o'n kunda natija olganman juda yam ajoyib